Hyundai Avante mashinamiz 2010, 2000, 2008. Shu tomonda краска si bor. Bo'lsa 30% atrofda, okalar. Mana ichini ko'ramiz. 534 ming пробег da, holatlar yaxshi. Mana sizlar bo'lib chiqib qoldi. Nima deysizlar, okalar? Mashinamiz yana ideal holatda minishgan ekan. To'rtta balon yaxshi holat turibdi. Motorda mo'ypo yemaydi. Benzinga ham, gazga ham, hammasiga yurib kelgan mashina. Bu mashinamiz yana sizlar 5350 dollarga xarid qilsanglar bo'ladi naqdga. Variantga bir 3000 bilan qo'yib bera olamizmi? Yo'q, variant yo'q ekan. Naqd 5350 dollar. 100 talik temiri bor, a? 65 talik temir gaz baloni bor. Mashinamizni ishi bitta chiroyli shopir kerak. Hammasi ishlaydi. Люк lari ham bor, обогрев lari ham ishlab turibdi. Telefon raqam? 99 99 122 322 22 32 ga aloqa chiqamiz.